xorij maydonida yurtchanini munosib himoya qilgan, doim aytib o'rganganimiz vatan bayrog'ini yuqoriga ko'tarib, dovrug'ini keng yoygan sportchilarimiz asosiy qismi yoshlardan iborat ekanligini ko'rdingiz. Bu albatta quvonarli jihat, ammo ular bilan tengdosh bo'lgan ayrim hamyurtlarimiz qilmishi ko'ngilni xira qiladi. Undaylar haqida qo'shtirnoq ichidagi maqtovli gaplarni ayta olamiz, xolos. Ulardan ba'zilari Farg'ona viloyatida javobgarlikka tortildi. Gap shundaki, allaqachon yaxshi va yomonni ajrata oladigan yoshda bo'lgan hamyurtlarimiz so'nggi paytlarda eng ko'p qoralanayotgan pirotexnika vositalarining noqonuniy savdosi bilan shug'ullanib, kimlarnidir tinchini buzishga sabab bo'lishayotgandi. Muxbirimiz Maftuna Mamasidiqova esa otilayotgan paqildoqlarning zaharli qoldiqlariga ham e'tiboringizni qaratmoqchi. Pirotexnika vositalari yoki odamlar orasida paqildoq nomi bilan tanilgan portlovchi buyumlar savdosi. Bir inson kissasiga qing'ir daromad olib kirishi mumkin, ammo ko'pchilikning halovatini oladi. Bu odamlarda portlash ovozidan paydo bo'ladigan keskin cho'chib ketish holatidir. Uning oqibati qanday bo'lishi inson salomatligiga bog'liq albatta, ammo pirotexnika vositalarining ishqibozi bo'lgan yosh bolalar sog'ligi, kerak bo'lsa hayotiga chang soladigan oqibatlarichi. Afsuski, miyasi cho'ntagida yoki cho'ntagi miyasida joylashgan ayrim noqonuniy savdogarlar uchun bu savol unchalik ahamiyatli emas. Shifokorlarning ta'kidlashicha, har yili yangi yil bayrami arafasida ushbu vositalardan zaharlanish bilan bog'liq holatlar soni ortadi. Mana bu biz bilmagan holatda pirotexnika vositasi o'ylaymizki, bitta bangladi, shumlan go'shtida yondida deyilmaydi. Bitta bir bangladesh bo'lib reaksiya kirishgan paytda eng kamida 100 gradusdan 500 1000 gradusgacha issiqlikda portlaydi bu. Portlaganda u bir hafta insonni va farzandimizni badaniga tegidek bo'lsa, bu yerda o'yib kirib ketib, katta nuqson keltirib chiqaradi. Bu kelajakda bolani nogironlikka qarab yetalab olib boradi. Mamlakatimizga sifati kafolatlanmagan hamda xavfsizlik darajasi yuqori bo'lgan pirotexnika vositalarining noqonuniy olib kirilishi va saqlanishiga bojxona organlari tomonidan boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan hamkorlikda tizimli ravishda qarshi kurash olib borilmoqda. Jumladan Farg'ona viloyat bojxona boshqarmasi, kontrabandaga qarshi kurashish bo'limi xodimlari, viloyat davlat xavfsizlik xizmati hamda milliy gvardiya xodimlari bilan hamkorlikda pirotexnika vositalarining noqonuniy saqlanishiga chek qo'yishga qaratilgan maqsadli yama tezkor tadbiri o'tkazildi. Tezkor tadbir davomida Dang'ara tumanida yashovchi fuqaroning yashash xonadoni belgilangan tartibda xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilgan. Natijada xonadonda fuqaroga tegishli bo'lgan, xorijda ishlab chiqarilgan hamda bojxona rasmiylashtiruvidan o'tganligini tasdiqlovchi hujjatlar bo'lmagan, inson salomatligi hamda atrof muhitga xavflilik darajasi yuqori bo'lgan pirotexnika vositalari borligi aniqlangan. Hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida umumiy qiymati 86 million so'mlik 9 turdagi jami 188 mingga yaqin pirotexnika vositalarining noqonuniy olib kirilishiga chek qo'yildi. Pirotexnikaning xatarli ovozi bugun ayrimlar uchun zavqlantiradigan ermakka aylangan bir paytda dunyoning qaysidir nuqtasida bu ovozni ming hadik bilan qarshilayotganlar bor. Demakki, portlovchi vositalar ovozi hech bir bayramga fayz bermagan va bermaydi.